Birodar, ertaga unutilasiz. Sizni yoningizda bugun turganlar ertaga turib bera olmaydi. Ularning taqriban 90% sizni tashlab ketadi. Ertaga siz bir kun o'lasiz. Yarim soatdan keyin qabringizni ustidan odamlar qaytishni boshlaydi. Tamom. Farzandlaringiz sizni eslar bir necha yil davomida. O'rtoqlaringiz eslar. 5 yildan keyin unutiladi odam. Siz bilan qoladigan narsa ibodatlar, amallar, yaxshiliklar, ihsonlar. Bugun o'rtog'im, bugun qizim, bugun farzandim, bugun orzu havas bemalol. Biz demayapmiz. O'rtoq bo'lmang, orzu havas qilmang, farzandlaringizga qilmang demayapmiz. Qiling birodar. O'zingizni ham unutmang. O'zingiz uchun ham qiling. O'zingiz uchun ham sadaqa joriya qiling. O'zingiz uchun birovga ihson bering. O'zingiz uchun iftorliklar bering. O'zingiz uchun bir narsalar qiling. O'zingiz uchun, faqat o'zingiz biling buni.